Qadring yo'q hayotdan keta ol dadil. Borman deb yoniga bormagin zinhor. Qismatning o'qigan har hukmi odil. Har ishda bir hikmat, bir xosiyat bor. Yurakni siltalab qoqib yuboru to'kilgan hislarning cho'g'ida isin. Sen uchun yo'q bo'lsa, kimgadir boru. Qo'y, o'sha ko'ngildan baxt topa qolsin. Oxirgi nuqtani qo'yishga kuch top. Og'ir bu, bilaman, naqadar og'ir. Kirish mumkin bo'lgan barcha eshikni yop. Joning yelvizakda qolmasin axir. Hali kaftlaringda lovullar xino, hali 15 kunlik oydek to'lasan. Kim uchundir seni asradi Xudo. Kimgadir juda ham kerak bo'lasan.